Bugun oylik ham chiqmadi. Jiyanlaring narsa olmoqchi edim. Alo. Uyda hech narsa qolmadimi? Uyda hech narsa qolmabdi. Telefoningni sot. Jiyanlaring narsa olmoqchi edim, oylik ham chiqmadi. Bor bitta narsa. Jiyanlar maza qilib xursand bo'ladi. Beraymi? Ber. Mana andijonlik bola to'yis. Qizg'a bilib turib ber deyishim. Bu sizga Andijan do'ppi. Oh, ana. Ha, joningiz sog' bo'lsin. Bu sizga mana katta chupa chupsligi. Rostdan cho'p chupsin bu? Ha, yo'q, ichida hamma yo'g'i bor. Bu kichkina chupa chups. Aha. Bu koptoyligi, Oh, tuxumligi, gap bu shunga. Qani nima bor yana? И yana mana o'rdakchaligi bor. Gap yo'q. Yana ichida narsalar bor, qo'lga sig'maydi. Ha, jiyanlar bugun xudo xohlasa xursand qilasiz. Omad. Xudo xohlasa siz qayerdan asli? Manmi? Ha. Toshkentdan. Toshkentdan. Ha. Toshkent bilan Samarqandlar hozir номер один bo'lib turibdi. Qolgan viloyatlar hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar mana shu raqamlarga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Shu Toshkent bilan Samarqand danglatyapti. Ha, Samarqand birda сразу ketgan. Yo'q, bosish kerak. Qancha tikishim tiksam qo'shila olaman bunga? O'chirib turib gaplashaveringlar, qancha tiksam qo'shila olaman.